Budjetingizni ko'chmas mulkka tikmoqchimisiz? Ushbu variantimiz aynan siz uchun hisoblanadi. Rudaki ko'chasida joylashgan ikkinchi qavatdagi navbatdagi xonadonimiz ikki xonali. Birinchi zal qismidan boshladik. Bu yerda esa oshxonasi joylashgan. Kerakli barcha mebellarimiz qo'yib o'tilgan. Bu yerda zalimizdan o'tib kelaverishda мягкий уголок lar qo'yilgan. Mana shunaqa chiroyli o'tirish uchun zalimiz, zaldan oshxonaga o'tiladi, ko'rib o'tdingiz. Xonadonimiz 50 metr kvadratni tashkil etadi. Eshikdan kirib kelaverishda раздельный санузел larimiz kutib oladi. Bu yerda birinchisi, bu yerda esa ikkinchi санузел imiz joylashgan. Juda ham chiroyli планировка qilib o'tishgan, компактный, narxiga xos планировка si o'ziga ham yarashib turadi. Bu esa kattalar yotoqxonasi hisoblanadi. Xonadonimiz 10 qavatli новостройка ning ikkinchi qavatida joylashgan, lift ham mavjud. Ushbu xonadonimiz Baxtli hayot mahallasida joylashgan, 63 ming AQSh dollari deb baholanmoqda. Yana savdosi mavjud. Bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin.